Qanday soha vakili bo'lmang, o'z ishingizni mukammal egallasangiz, bu faqat foyda keltiradi. Ayniqsa, harakat ishtirokchilari bilan doimiy muloqotda bo'ladigan yo'l harakati xavfsizligi tizimida bu juda ham katta ahamiyatga ega. Bu narsani quyida keltiriladigan lavhalardan ham bilib olsangiz bo'ladi. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi aholi yashash punktida soatiga 100 km tezlikda harakatlangan davlat raqam belgisi 10R765WA bo'lgan transport vositasining haydovchisiga nisbatan jarima qarorini shakllantirayotgan ma'muriy amaliyot inspektori ushbu davlat raqam belgisi tasvirdagi Nexia 3ga emas, Cobalt'ga tegishli ekanini aniqlaydi. Aniqlanishicha, radar moslamasida tasvirga olingan Nexia 3 avtomobilining davlat raqam belgisi 10R765WA emas, balki 10P765WA bo'lib chiqdi. Haydovchi jarima to'lashdan qochish maqsadida davlat raqam belgisini harfini o'zgartirib olganligi aniqlandi. Nexia 3 avtomobilini oldim, 4 oy oldim, arendaga. Toshkent Begot qatnadim, ishladim Toshkent Begotda. Toshkentga keldim. Keyin radarlarga tushmaslik maqsadida P raqamini R qildim qora izolenta bilan. O'sha ozgina ish tarafdan qochaman deb men tutildim. Undan kattaroq summaga 3 million qanchada ish tarafim bor. O'zim radarim bu bilan qo'shilyapti. 6 million, 7 million bo'lib ketyapti radarim. Boshqalarga hech kimga maqsad berimmi? Men o'yladim, shu ishni qilsam radar olmaydi mashina raqamini olmaydi. Rasmga olsam kamera so, bu nomer yo'q degan maqsadda o'tkaz beraveradi deb o'yladim men. Xodimlarda shubha uyg'otgan yana bir Cobalt rusumli avtomobil egasi 1995 yilda tug'ilgan Namangan viloyatida yashovchi fuqaro ustasi faranglikda yuqorida zikr etilgan haydovchini yarim yo'lda qoldiradiganlardan bo'lib chiqdi. U o'zining Cobalt rusumli transport vositasiga tegishli bo'lgan 50F512TA davlat raqam belgisining F harfini E'ga o'zgartirib, tezlikni oshirib harakatlangan vaqtida Toshkent viloyat hududida radar moslamasi tomonidan tasvirga olingan jarima qarorini shakllantirish jarayonida bu qalbaki ham oydinlashgan va u boshqarmaning qidiruv surishtiruv xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Men Namangan viloyati Ust tumanida turaman. O'qishim Navoiydaligi sababli, Navoiydan qatnaganim sababli, nomerni o'zgartirib, ya'ni davlat raqamli 50F512TA Cobalt rusumini o'z boshimchaligi bilan F raqamini E qilganim uchun javobgarlikka tortildim, ma'muriy javobgarlikka tortildim. Bundan qattiq pushaymonman. Endi mashinam Cobalt jarima maydoniga qo'yildi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasining 6-qismida davlat raqam belgisi, yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini xuddi shuningdek davlat raqam belgisi, ayni shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida jarima solishga sabab bo'lishi belgilab qo'yilgan. Qidiruv va surishtiruv xodimlari uddaburon qoidabuzarlarga nisbatan qonunlarimizda belgilangan tartibda hujjatlarni rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yishdi.